Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, iste'fo bering Andijon viloyat hokimiga. Qani bitta oling, olib tashlang. Chiqsin pensiyasiga, bo'ldi. Mana shu insondan zoda bo'lganimiz uchun, shu Shuhrat Qo'shoqbayevdan to'yganimiz uchun, shu insonlar tazyiqiga ko'p uchraganimiz uchun shu yerlarda musofir yurtlarda yuribdi. Sizga Shavkat Miromonovich, bitta hokim kerakmi yo aholi xalqingiz kerakmi? Sizni chiqarayotgan qonunlaringizni, sizni tevarak atrofingizda girdi kapalay bo'layotgan mutasaddi rahbarlar hammasi oyoq osti qilib yuboryapti. Bitta odam gapirib qo'ysa sirozni olib kirib qamayapti. Ayrim mutasaddi provokator rahbarlaringiz bu narsani ko'tara olmayapti. Qachon Andijonda biz maza qilib yashaymiz? Qachon Paxtavotda maza qilib tinchlik bo'ladi? Qachon bilasizmi? Qachon shu Abdurahmonov yo'q bo'lganda keyin yaxshi bo'ladi. Bu odam, bu hokim hammani ezvordi-yu, ezib. Barcha do'stlarimga Tomaris o'z kanali obunachilarim, barchangizga xayrli tong, kun yaxshi boshlab oldinglarmi? Tinchmisizlar? Sog'mısizlar, omonmisizlar? Shu ertalabda ozgina shu efir qilmoqchi bo'ldim, vaqtim bor ekan. Bu efirimni Shavkat Miromonovichga qilmoqchiman, prezidentimizga. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich, avvalambor yana bir bor saylovda yutganingizdan, yana bir bor prezidentlikka saylanganingizdan xursandmiz. Sizga bo'lgan ishonchimiz katta. Lekin bu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan videolarni ko'ryapsizmi? Sizga yetib boryaptimi? Sizga yetib borish uchun biz nima qilishimiz kerak? Ayting mana. Siz doim biz sen tomondamiz, men fuqarolar tomondaman deysiz, lekin sizni chiqarayotgan qonunlaringizni, sizni tevarak atrofingizda girdi kapalay bo'layotgan mutasaddi rahbarlar hammasi oyoq osti qilib yuboryapti. Bitta odam gapirib qo'ysa sirozni olib kirib qamayapti, shantaj qilyapti, orqasiga odam qo'yyapti. Qachon bir O'zbekiston bir yuksalamiz-a? Qachon bir ayollarimiz bir maza qilib yashaydigan xonasi keladi? Qachon so'z erkinligiga hamma ko'nikadi? Siz so'z erkinligini berdingiz, lekin ayrim mutasaddi provokator rahbarlaringiz bu narsani ko'tara olmayapti. Chunki aybi ochilib qolyapti. Aybi ochilib qolgandan biz yo'q qilishga harakat qilyapti. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich, qachon Andijonda biz maza qilib yashaymiz? Qachon Paxtavotda maza qilib tinchlik bo'ladi? Qachon bilasizmi? Qachon shu Abdurahmonov yo'q bo'lganda keyin yaxshi bo'ladi? Bu odam, bu hokim hammani ezvordi-yu, ezib tashladi-yu. Bizni mana shu musofir yurtlarda yurishimiz havasmi? Oyi havasmi? Tinchgina, bitta oilani tervatib, O'zbekistonda bitta uyda maza qilib yashaydigan xonadonmiz. Nimaga endi musofir yurtlarda yurishimiz kerak? Mana shu insondan zoda bo'lganimiz uchun, shu Shuhrat Qo'shoqbayevdan to'yganimiz uchun, shu insonlar tazyiqiga ko'p uchraganimiz uchun shu yerlarda musofir yurtlarda yuribdi. Sizga Shavkat Miromonovich, bitta hokim kerakmi yo aholi xalqingiz kerakmi sizga? Oling, olib tashlang. Chiqsin pensiyasiga, bo'ldi. Boshqa hokim qo'ying, bir xalqini eshitadigan, xalq uchun jonini beradigan de hali bir aybini aytsak to'g'ri, beayb parvardigor mana shu xatolikka yo'l qo'yibman deb xalq to'g'ri qabul qiladigan, xalq jiddi gapirib qo'ysa sirozi 15 kun ham olib ketirmaydigan, surgun qildirmaydigan bir hokimlar bor-u. Shunaqa inson qo'ysangiz bo'lmaydimi Shavkat Miromonovich? Siz xalqingizni o'ylamayapsiz, siz faqat shu ayrim mutasaddi rahbarlarni o'ylayapsiz. Gaplarimni to'g'ri qabul qiling. Bir ayol sifatida, ona sifatida gapiryapman men bu narsani. Maza qilib, O'zbekistonda bitta ish egasi bo'lib ishlasak bizga ham yaxshi. Uzr, nohaqlikdan to'yib ketganimizdan mashinalarga kelib yuribmiz. Allohga shukr, Moskvani bag'ri keng. Bitta cho'p olib kavlashmaydi. Dokumentlarimiz joy-joyiga qo'yib qo'ysak, issiq kvartira, ishimiz vaqtida ishlaymiz. Bir minut yakka-biyakka o'tmaymiz. Как положено 9 mi? 9 dan 9 ga mi? 9 dan 9 gacha. Homola geshak qilmaydi.
Peki işlesegem oyligimizi vaqti to'laydi. İşlegen mehnatimizni qadrlashadi. Bu anca avlat hokimidan qo'yib ketdi-yu, daryo bo'lib toshib ketyapti. Yaqinda Toshoqrim, Amudaryo, Sirdaryoni hali ko'l tugayotgan joylarni ham to'ldirib yuboramiz. Shavkat Miramanovich, sizdan iltimos, iste'fo bering anca avlat hokimiga. Qani bitta hokim qo'yib ko'ringchi, balkim hech kim shunday e'tiroz qilmay qo'yardi. E'tiroz qilgan odamni apkiravursa, yo'qotavursa, dumini tugavursa, og'zini yopavursa. Bu qanaqa hayot? Qanaqa hayot? Biz daha mana farzandlarimiz tashab kelib shu musofir yurtlarda yuribmiz. Emin bo'lmayman misol uchun. Men musofir yurtda yuribman. Allohga shukr, tinchman. Tani jonim sog', och qolganim yo'q, yolg'on qolganim yo'q, ko'chada qolganim yo'q. 02-ga jigarlarimiz bor bizni, farzandlarim bor meni. Nima aybim bor? Haqiqatni aytib qo'yganim, haqiqatni gapirib qo'yganim. To'g'ri qabul qilish kerakmi? Yo'sizni chiqarayotgan qonunlar fuqarolarga ijro bo'ladi-yu, mutasaddi rahbarlarga ijro bo'lmaydimi? Andijon viloyat hokimiga umuman sizni chiqargan qonunlar ijro bo'lmaydi. Alloyim ham ko'rib bilib turibdi. Sizdan iltimos qilaman bir fuqaro sifatida. Nima qilaylik, O'zbekistonni butun tark etib chiqib ketaylikmi? Xalqni qo'llaysiz, xalqni eshiting. Xalqni dardini eshitingsiz. Bo'ldi, ishladi, yig'adiganini yig'di, terdi, yedi, ishdi, o'ynadi, kuldi. Mazasini qildi. O'lsa, o'lib ketgandan keyin ham urug' ajdod avlodiga ham aytadigani yig'i bo'ldi. Bu andijonliklar ham ko'karsin, ni ko'karsin. Qanaqa bu, nima bu ahvol? Shavkat Miramanovich, bu gaplari eshitish oson, aytish qiyin. Bu gaplari qanaqa inson aytadi? Mana peshanasi borib tars etib tega urgan nohaqlikka uchravurgan odam gapiradi. Bu gaplari gapirish uchun ham bir insonda matonat, kuch kerak, qudrat kerak. To'yganimizdan keyin gapiramiz-da. Qo'yganimizdan keyin gapiramiz. Bo'lmasam O'zbekiston tark etib, fuqaroligimizni ketib, pasportini berib chiqib ketaylik. Tinch yashamasak bu Abdurahmonov dastidan. Paxtaobod tuman hokimini ham, ichki ishlarini ham, banklarni ham, butun departamentni ham yangilash kerak. Paxtaobod botqoqqa botib, enasinikiga kirib ketdi. Hech kimga borib dardimizni ayta olmaymiz. Demadi, manaqa bo'lyapti. Keling, armonim, mana qilaylik desangiz, razi. Ikkita provokator buyuradi. Nima bo'ldi? Janjallashdi. Haqorat qildi. Janjallashdi. Haqorat qildi deydi-gun. Ustimizdan deylan tayanlab, akkira uradi. Bunaqada odamlar moralni ezilib o'lib ketadi-yu, o'lib ketadi-yu. O'rasi hamsa. Mirziyoyev hamisha xalqdan qochib yuradi, savollarga javob berayotganda o'zini qanday odamligini bildirib qo'yadi. Andijonga bordingiz, mana Andijonga borganda ham bitta Shuhrat mashi, Qo'shakbayevich mahallasiga bordingiz, Shuhrat Qo'shakbayevich o'zi uchun qilib qo'ygan parnilarni ko'rdingiz? Yo'q, boshqa hech. Biz sizni madaniyatda ham kutgandik, madaniyatga ham keladi. Xudo xohlasa prezidentimizni ko'ramiz, gaplashamiz, dardlarimizni aytamiz degandik. Afsuski, bu Shuhrat Qo'shakbayevich o'zini relisida olib kelib, o'zini relisida yana qaytarib ketdi. Sizga kelganingizda, biz borganimizda, bizni urib kerak bo'lsa, mana Asilzodani telefonlarini olib qo'yib, Asilzodani urishib, provokator ayollar, abomchi ayollaringiz. Shuhrat Qo'shakbayevich Qo'rini mashinalarda urdini terrorizm bo'lim boshliq xodimlari kiyinishib olib, oq xalatlandi. Oldini qochgan ayolni mashinaga yurib yuchab qoldi deb tiqib olib ketib, urdiga olib borib qo'ydi. Bu nima ahvol? Nimaga boshqa joylarda prezident xalqi orasiga kiradi? Ha? Nima uchun? Nima uchun sizni kirgizishmaydi? Chunki sizni manovi
Kurgavoyda aylanıp yürüyen barcha mutasaddi rahbarlaringizni shaltaga bor, kirdikorlari bor. Shuning uchun xalq ezilib ketyapti. Qani misol uchun bizni tep qo'ysa, kavlanmasa, so'z erkinligiga anaqa qilmasa, ko'ramiz deb derazadan qaragan fuqaro kaltaklangan. Qani Mirziyoyevni ko'ramiz deb derazadan qaragan fuqaro kaltaklangan. Qani bilaman, uni o'zim ham ko'rganman. Qaysi bizni telefonlarimizni olib, videolarimizni o'chirib, bizni ham rasmiy yomon qilgan. Prezident ko'rish uchun borganimizda. Xullas, Andijonda haqiqat yo'q. Paxtavot tugadi. Tibbiyotga oddiy kiruv tashlang, oddiy Paxtavot tuman tibbiyotiga kiruv taftish tashlang, xorami chiqib ketgan Paxtavot tibbiyotini. Karvonsaroy oshiqcha stavkalar, oshiqcha qo'ykalar, vrachebniy stavkalarni aylantirib olgan hamshiralar, oshiqcha mana raqot ishlagan ishlamagan teng oylikni olib yotibdi. Saralash kerak. Paxtaobod tuman hokimi Mahmudjon Bozorovni ham almashtirish kerak. Butkul taktiguman almashtirish kerak. Departamentda prokuror bor, Bahrom aka deb. Hech narsa qilmaydi. Birinizni qilganini ko'rganim ham yo'q men hatto. Bularga biz faqat mana Paxtaobod Andijondagi hamma aptekani paxtalarini olib kelib, paxtani qo'yib, voy siz yaxshisizdan o'zim yaxshi deb kun ko'rishimiz kerak. Ular noto'g'ri ish qilyapti, voy o'siz to'g'ri qilyapsiz. Ular qo'li qora bo'lsa ham voy qo'lingiz oppoq deb turishimiz kerak. Shunda tinch yashaymiz, bo'lmasam bizga tinchlik yo'q. Biz unga qilib paxta qo'ydik ekaning. Nima uchun paxta qo'yib yashashimiz kerak ekan? Prezident chiqarayotgan qonunlari fuqarolarga ijro bo'lyaptimi? Demak, mutasaddi rahbarlarga ham haq palojni ijro bo'lish kerak. To'g'risi, ijro bo'lish kerak. Men iltimos qilaman Shavkat Miramanovichdan. Bo'ldi. Shuhrat Qo'shakbayevichdan Andijon viloyati hokimiga iste'fo bering. Juda ko'pchilik buni talab qilyapti. Iste'fo bering, iltimos sizdan. Paxtaobod tumanini hamma mutasaddi rahbarlarini yangilab bering, iltimos. Maza qilib yashaylik sizni davringizda. Biz sizga ishonch bildirganmiz. Masalan, shaxsan men sizni saylaganman. Meni oilam sizni saylagan. Biz sizga ishonch bildirdingmi? Demak, xalqingizni ham o'ylang, iltimos siz. Shavkat Miramanovich. Ayollar juda oyoq osti bo'lib ketyapti. Ayollar juda oyoq osti bo'lib ketyapti. Nima uchun? Lekin ayol bo'lmasa, bu hayotga qaytib erkak zoti ham, ayol zoti ham tug'ilmaydi. Ayollar talqadiga yetinglar. Ayollar Allohim bergan omonati deyilyapti. Eshitamiz biz ham mana ma'ruzalarni. Allohim bergan omonati, ehtiyot qil, asra, avayla deyapti. Nima qilish kerak? Faqat meni talabim, meni iltimosim, meni xohishim Andijon viloyati hokimi Shuhrat Qo'shakbayevichga iste'fo berish kerak. So'rayman, talab qilaman bir fuqaro sifatida. Tinch yashashni xohlaymiz. Emin erkin tinch yashashni xohlaymiz. Paxtaobod tumanining tibbiyotni boshlig'i bor Nozim Muhiddinov. Qo'lidan bo'xti ish kelmaydi. Hech qaysi xodimi bir tiyinga olmaydi. Lekin hokimlari 170. Tibbiyotda o'zining yo'nalishi bor, hokimiyatda o'zining yo'nalishi bor. Hamma o'zining yo'nalishida ketsa, hamma yo'q chaman bo'ladi. Lekin bizniklar buna qilmaydi. Asli. Hokim janoblari bitta alyo kuku bo'ldi, pizdes hamma yo'q. Yig'ishtir. Xo'p bo'ldi, biz yig'ishtirilib ketdik shunman. Yig'ishtirilganimiz bo'yicha ham sotka berishadi. Yig'ishtirildi. Knopkasi bosildi, kislorod qisildi, bo'ldi. Qildir qisildi, ko'tini qissa. Shunday to'g'risa, to'g'ri qabul qilinglar. To'g'ri qabul qilishni o'rganinglar, bo'ldi, tamom, hech narsa kerak emas. Biz sizlardan osh, non, uy, joyni so'ramayapmiz. Tinchlik so'rayapmiz. O'zbekistonni tinch yashashni xohlaymiz. Bo'ldi.
yeterlice işlediğinler bu oldu. Kolinler, oyabinler, manday kütarıp istifaga çıkarıyorlar. Şimdi gerek var, halk kargışı yıkalıp, sizler öyleyseler, bizi Allah eşitmeydiniz, diyem Allah eşitmeydiniz. Küçük oğlum Osman'da tünün gün Allah'dan sonra yapar. Ey Allah, ey Allah deyip Allah'dan sonra yapar. Doğalık Allah'dan koymasın beni. Şavkat Muramanoviç, iltimos. Sizge işonç bildirdi, halkınızı oylayın, ayollarda oylayın, fukaralarınızı oylayın. Bu geçişte Andijon tügaydı, tügaydı. Kaçan gece bunda nohaqlıklar boladı. İltimos kılaman, bir fukara sıfatı da talap kılaman. Şurat Koshakbayevichga istifo sorayman, istifo bering. Paxtavot tumanidagi barcha mutasaddi rahbarlarni yangilab bering, iltimos. Maza qilib yashaylik biz ham. Tarziqlarga, taqiqlarga uchrab yuravermasdan. Nima qilaylik, Allohim shunday xarakterga ega qilib qo'ygan ekan. Paxta qo'yishni bilmaymiz ekan, yalinishni yolvorishni bilmaymiz ekan. Aybimiz bitta haq huquqimizni bilib qo'yganimiz. Buni hech kim ko'tara olmayapti. İltimos. Paxtavotda har tashkilotiga kiruv kesin, respublikanskiy qonuniy o'rganadigan tartib kiruv kesin, oyog'ini ikkiga shunday ayirib qo'yadi. Hammasini kirdikori bor, hammasini aybi bor. Hammasi ko'z yumib o'tib ketyapti. Bitta mana mana sizlar bilan maza qilib gaplashib oldim. Endi keyin choy poy ichib ishga boramiz. Taksto. Yana sizlar bilan ko'rishgunga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ayrim erkaklarimizga aytib qo'yay, ha deb ayollarga aslo urmaylar. Ayollari kipasga qaragan patek dalish qaratib qo'yadi. Qo'lingdan kelsa e'zozlar, hurmatini joyiga qo'y, qo'lingdan kelmasa osilma. Qo'tadi yo'q osilgani. Tinch qo'yinglar ayollarni. Provokatorlik qilmay, erkaklarimiz juda ham chiqib qolgan hozir provokatorlar. Like bosinglar, mana shu videoim ko'pchilikka tarqasin, ko'rsin. Talab kim Shuhrat Qo'shakbayevich iste'fo so'rasa kommentariyamga yoza olasiz. Kech qarchadim. Sizlar yana e'tibor qilib ko'rishga qadar deb qolaman. Sog' salomat bo'ling. Ular o'zlariga moslashtirish bo'la oladimi? Qonun.